Keyin nima qildilar? Mana bugun biza Abdukarim akani chaqirdik. 7 kun baribir sochlarini olib berdilar mana akam. Baraka topsinlar. Endi sochimizni o'lchab beradilar taroziga. Necha gramm chiqishiga taxmin qilib ko'rasizmi? 5 gramm bordir. Necha Yasmin gramm opa, necha chiqadi? gramm chiqadi deysiz? Yasmin, necha gramm chiqadi? 31. 30. 3 1 degani. Aha, 3 1. Hop. 227. Aka, nima qildilar? Sizni ham sochingizni olib qo'yaymi? Sizlarga ham tavsiya qilamiz, mana. Juda аккуратный, o'zlarini anaqa stolchalari bilan keladilar. Moshinkalar, одноразовый hamma narsa. Sterilizatsiya qilingan mashinkalar. Sterilizatsiyani. Rahmat, aka. Baraka toping. Ko'ring, ko'zingizni quvonchi bo'lib yurishsin. Amin. Hop, mana. Rahmat etmaysizmi, aka? Alloh rozi bo'lsin. Hisobladik, kumush miqdorida 113 500 so'm. Miqdor chiqishiga ehson qilib qo'yasiz. Rahmat kattakon. Salomat Mana, bo'linglar. Xayrli bo'lsin. Amin.